Ketdi прямой efirlar. Bu yoqda прямой efir, bu yoqda видеозапись. 1 2 1 2 ovozlar bormi? Xo'sh, assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, assalomu alaykum. Kanalimizni ko'rib kuzatib turgan barcha yurtdoshlarga. Madrid Gamburgni bilasizlar, sal aroqda açılışı bo'lgan edi, buni ko'rsatgan edik. Endi yere ko'chdi. Ko'chganda sababi bor. Ko'chganda sababi bu yoqda Gamburg xonasida kichikroq etdi. Odamlar sig'ishmadi. Yana bir yana Baxtiyor og'amiz katta bir joyini olibdilar yana qarang. Madrid Gamburg. O'rtoqlar, yana yangilik bor. Yana yangilik bor. Xudo xolasa ertangdan bir hafta Gamburglar bahosi 8000 so'm tushayotir. 8000 so'm. Bir hafta. To'g'rimi Baxtiyor aka? Ertaga Xudo xolasa boshlanadi. 8000 so'm. Yana tandırları bor ekan tovuqdan. Tandırlar namazı bahosini so'raymiz. Keyin shashliklari bor ekan, yana boshqa bir taomlar ham bor ekan. Shularni ham bir so'rab o'tamiz. Adresi yine bu yoqda Пост ГАИ dan kelamiz. Пост ГАИ dan kelaverishda. Bu yonimiz Yangiariq, o Pravda o'tadigan taraf bu yine. Endi bu yerda O'lyabonning yine darvozasining to'g'risida. O'lyabonning darvozasining to'g'risida yo'ldan bir yondamiz azizlar. Xudo xolasa endi bu yerda endi tandırlar bor ekan. Tandırlar namozi so'raymiz. Sog'liqlar yaxshimi uka, qarma? Barolam assalomu alaykum. Va, ishlar zo'rmi? Shukur rahmat. Non, ochdik xudo xolasa, pishdi. Allohga gap yo'q. Xudo xolasa, ina bu tandır deymiz endi. Tamam. To'g'rimi? Tovuqdan bo'lgan. Kilosi necha so'mdan? 65 dan. 65 dan. Hisob. Доставка bormi? Доставка bor. Bor. Gap yo'q. Xudo xolasa ina tandırning ochilishi 65 ming so'mdan ekan kilosi. To'ylari заказ ham bor ekan, a? To'ylari заказ ham bor. Ishlab turgan nomeringizni aytib bering, hozir прямой efir deylari. 99lik 99lik 023 023 23 17. 23 17. Telegram bormi? Telegram bor. Bor, bo'ldi. Bir nomer qo'yamiz axir. Yana bir bor kerak bo'lsa. Bo'ldi. Yana shu ikkinchi raqamni aytamiz. 88 88lik 327 327 0929. 0929. Ana shu nomerlar telefon darasida. Доставка bor ekan. Ina tovuq. Ina. Ha. Bu seri butun tovuq deyiladi bu. Aa, bütün tovuq. Inay. So'm, ina qoqi ina. Bu rengine qarangmi, boshqacha bo'lib chiqdi-ku bu. Ha. Ro'zadorlar sizdan uzr so'raymiz. Havo, ishlaringiz yoqib turgan bo'lsak, bizani kechirasiz. Endi bizani ishimiz shu. Xonqamizda shu vohamizda ne yangiliklar bo'lib turgan bo'lsa, biza qo'ldan kelgancha sizlarga ko'rsatib yoritib beramiz azizlar. Ina bu. Bu narsaga qarang bay. Hoppa, молодец, chaqqonlik ham kerak, ko'rdingizmi? Tushib ketacak ekan. Ana. Endi keldi o'xshaydi uni ama. Yaxshi bolalar o'sib ketadi. So'llar Ava. otib. Somsa, somsa, shashlik somsa. Ha, bularni ham yo'la qo'yibsiz-ku, Baxtiyor aka. Ava, xudo xolasa. Jo'lonbek, Davay ava. tandıra somsa, Ava. keyin yana nani eshitdik bize? Shashlika somsa ham bor Shashlika ekan. Bunday somsa ham ham bor ekan, he? Ava. Vamba. Xudo xolasa ertangda hammasi yo'la qo'yilgan bularni. Xudo xolasa ava. Tez arada ular, he? Arada. Tez ara. Ertang. Xudo xolasa keyin beri ish vaqtini ham aytib o'tamizmi? Nechadan nechadan keladi onlarmi? Yo kelaveramizlar? Arasida 12 gacha açık bo'ladi. Выходной yo'q. Yo'q. Выходной yo'q. Выходной yo'q. To'g'ri kelaveradilar. Baliqlar Tandıra ham yo'la baliq ham qo'yiladi. bor. Ha, shu baliqlarni ham aytib o'tamiz. Ko'rgan baliq, keyin setcha baliq, Setcha baliq, keyin jo'g'a baliq, Jo'g'a baliq. ish qilib falga baliqi, falga baliqi. tandıra, tandıra mı balık Tandıra var? mı bor. Tandıra mı bor ekan? Keyin bularni pullarini ishga oladi, aytamiz pullarini. Xudo xolasa aytiladi. Qiziqib kelaveradilar lekin. Xudo xolasa Instagramda pullari hammasi aytib bor. Ha, Instagramdan ham bir aytib o'taylik. Nima deb yozadilar Instagram? Medir Gamburgda yozasiz Instagramlara. Shu yerda baholarni yoritib boradilar aytib. Ava. Taklashim, iyisi bor değil mi ya? Bunu qarang. So'p pishibdi vey, mashallah. Endi ro'zadorlardan uzr so'raymiz. Lekin dum boshqacha bo'libdi bu. Ha, nishonda klient qarab turgan ekan. Klientlar ham qarab Baxtiyor bir mashin bu. Keyin yetganlar bunda yuvarasizmi ya? Uzoqdan kelganlar, ha? Заказ etib oldirasizlar, yuvarasiz. Ama ine. Bo'ldi. Hozir hamma jonni cho'tkatib ko'rsatib beramiz yana xalqimizga. Ha, bu yerni haqiqatdan haqi keng yerni olib tursak, Baxtiyor zo'r bo'libdi. Xudo xohlasa ertang Gamburg ham yo'lga qo'yiladi. Ovan ertang ham ertang xudo xohlasa Gamburg yo'lga qo'yiladi. Sap, gap yo'q, gap yo'q, 8000 so'mdan. Gap yo'q, zo'r. Ene. Yeşilim diyorlar, dam bu. Bir hafta Gamburg'u 8000 so'm qo'yacaklar, xudo xohlasa. 5 gündən 5. günə. Allah rozasılar yine geçse iftarlığa girəsə, sərlik etəsə, Telefon vurması sərləkən tiyalab verəmiz. Gamburg. İsa, zo'r. Yine Instagram varımız. Yine karan Instagram'a şunca da yazasızsa yine Mədir Gamburg. Tandır tovuq ekan izini yine. Yine. Mədir Gamburg tandır tovuq. Aktivni gücləndirib verəmiz. Yakında açıldı bu əzizlər profil. Ava. Shu брат olib borib berasan. Bunu keyin neçədə ölçüysə çulqum. Ava o'lchab beramiz buni. Hə, ölçüysə. Kiloda. Молодец, молодец, молодец. Gap yo'q, ene. Toylar uchun, bəzmlər uchun ham buyurtmalarda ekanlar yine. To'y va kechalarga tandir tovuq, tandir shashlik buyurtma qabul Uch paket qilamiz dedilar. Mədir Gamburgda yozib qo'yibdilar yine. Mədirning idorasi bor edi bu yerda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bizning ko'chalarimizni tuzatib bergan. Kredellar, молодец, signallari bilan salomlashib o'tib ketdilar. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. O'rtoqlar, aytib o'tilganimdek, ama bu yerga kelsangiz har xil somsalar bo'ladi ekan, shashliklar, gamburglar Bu bir hafta bir 8000 so'mdan bo'ladi ekan danasi.